Taniqli o'zbek shoirasi Zulfiyaxonim Isroilova 1915-yil 1-martda Toshkentda hunarmand oilasida tug'ilgan. Salom mening aziz dugonalarim, azizim, lobarim, sevarim qizlar, ey toza qalbimning oshnolari, kuylari, ilhomi, chevarim qizlar. Kimki ayol qalbiga hokim, idrokdan sezadi ustun, u olmagan cho'qqi yo'q neki, ayol o'zi cho'qqidir bugun. Salqin saharlarda bodom gulida, binafsha labida yerlarda bahor, qushlarning parvozi, yerlarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Qancha sevar eding bag'rim bahorni, o'rik kunlarining eding maftuni, har uyg'ongan kurtak hayot bergan kabi, ko'zlaringga surtib o'parding uni.